har bir millat, har bir xalq bu dünyada mevcut iken özünü ajdodlarını biliş gerek, özünü kelip çıkışını biliş gerek, özünü sajarasını biliş gerek. Şu manada Alip Karaganda Alisher Navoiy, Bobur, Amir Temur kabi simolar o'zbek xalqini o'zligini anglash uchun men kimman, men kimning avlodiman, meni ota-bobolarim kim bo'ldi degan ma'noda mana shunday simolarning mavjud bo'lishi biz uchun kerakli bo'ladi. Va shu ma'noda masalan hozirgi kunda ham kelajakda ham yoshlar, umuman yangi avlod o'zini ajdodlarini bilishi, ularni merosi bilan tanish bo'lishi, ularni qilgan ishlaridan xabardor bo'lishi millatni rivojlanishi uchun, millatni jipslashuvi uchun va umuman taraqqiyoti uchun zaruriy bo'lgan bir ma'naviy jihat deb baholash kerak bo'ladi. Umuman olib qaraganda albatta hozirgi vaqtda ham Alisher Navoiy ijodi o'rganilyapti. Bugungi sharoiti muayyan darajada muayyan yutuqlarga ega. Lekin bu yerda bir kamchiliklar bo'lishi mumkin, ba'zi bir jihatlar mavjud bo'lishi mumkin. Bu ko'proq bizi yoshlarimizni bu sohalarga kamroq kelishi bilan bog'langan. Chunki yoshlar o'rtasida mana shu fors arab tillarini, eski o'zbek yozuvini bilish kerak. Shu yo'nalishda ishlaydiganlar, eski adabiyotimiz bilan shug'ullanadiganlar nisbatan kamroq, chunki bu biroz mashaqqatli, biroz og'irroq ish. Chunki bir necha tillarni o'rganish va ular bilan bog'liq bo'lgan eski matnlar ustida tadqiqot olib borish uchun muayyan chuqur tayyorgarlik kerak bo'ladi. Bunday tayyorgarlikni esa hamma ham bo'yniga olishi qiyin. Shu ma'noda ba'zi bir qiyinchiliklar bo'lib turibdi. Lekin biz umid qilamizki, bizni hozirgi vaqtda merosimizga bo'lgan e'tibor, hukumatimiz doirasida merosimizga bo'lgan e'tibor, eski manbalarga, qo'lyozmalarga, eski davrda yaratilgan asarlarga bo'lgan, mumtoz adabiyotga bo'lgan e'tibor keyinchalik bundan keyin Alisher Navoiy ijodiga, umuman mumtoz adabiyotimizga bo'lgan qiziquvchilarni ko'payishga olib keladi. Biz shunga umid qilamiz, chunki bunda bir haligi optimistik ruh bilan shunday narsani bo'lishini istab qolamiz.